Ushbu kvartiramiz vokzal MIP idorasining yonidagi Old Qavat domini 6-chi qavatda mansardida joylashgan. Hozir xonalarni ko'rib chiqamiz. Birinchi navbatda kirganimizda koridorda mana shunaqa prixoshka kutib oladi. Meni ortimda esa kattalar uchun mo'ljallangan bitta yotoqxona bor, yotoqxona mebeli ham mavjud. Uyimiz umumiy sanozalar mana shu joyiga joylashtirilgan. Bu tomonda esa oshxona hamda ovqatlanadigan xonamiz bor. Mana bu joyga qo'shimcha omborxona tarzida foydalansa bo'laveradi. Uyimiz navbatdagi xonalarni tanishtiraman. 70 kvadratdan kattaroq maydonni o'z ichiga oladi. Bu mehmonlar uchun mo'ljallangan zal hisoblanadi. Bu xonamiz yonida esa bitta kichkina bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxona bor. Mana shu ikkita tomoniga kravat qo'ysa bo'laveradi. Uyimizdagi barcha gilam texnika, siz videoda ko'rgan barcha narsa qoldirib ketiladi, hech narsani olib chiqib ketishmaydi. Kamol antarondan barchasi mavjud. Narxi aytib o'tganda 21 ming dollar, yana ozgina kelishadigan joy bor. Mana bu yerdagidan telefon nomerini qoldiraman. Aloqaga chiqib sotilib ketmasdan tezda xarid qiling.